Assalomu alaykum, o'rtoqlar! Yana keyingi zakazlarimiz bizani yetib keldi. Mana shunaqa скидка lardan foydalanyapmiz, o'rtoqlar. Aktivellalarimiz hozir zo'r скидка da 60 mingdan chiqqan, o'rtoqlar. Qalamlarimiz 55 mingdan, qora qalam, bu новинка, o'rtoqlar. Bu qoshga fiksator, qoshinglarni kimni qoshini pastga qarab o'sib qolgan bo'lsa, fiksatorda tekislab olsanglar, kun bo'yi formada ushlab turadi. Ho'p, bu крем для рук larimiz ham hozir скидка da, o'rtoqlar. Tenderki новинка miz chiqdi, mazasi yo'q, hech qanaqa maza kelmaydi, effekti zo'r. Так, Royal Velvetlarimiz hozir скидка da, крем для век larimiz, o'rtoqlar, 88 mingdan. И умывалка larimiz 150 mingdan, o'rtoqlar.